Bismillahir Rohmanir Rohim. Sardorbek qo'ylar degan bir vashi yorvarishini yig'latdimi bo'lsin degan kelamizga Qirg'izistonni oldi Edilbaylardan keldi akalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqibozlari, soliq ishqibozlari, bo'g'oz ishqibozlari, Edilbay hisor ishqibozlari va Sohodla polvon arzonchini ashaddiy kuzatuvchi obunachilarimiz. Assalomu alaykum. Hoji aka, bormisiz? Allohga shukr. Olib yuboringiz qo'ylar. Rahmat, hoji. Nech partiya bugungi? 2 partiya. Narxchi, narx. Narx bomba bugun. Labiz. Labiz. Jonim sog'ingiz. Hurmatli obunachilar, nech partiyamiz bugungi? 2 partiya chiqyaptimi? Obshi nechta? Hop, sarini bor, qorasidan bor. Qora sariq. Qora sariq chiqaramiz. Akalar, videoni boshlashdan oldin shu like bosmadilaringizmi? Like tushib ekran chekkasi mana shuni bitta bosib qo'yinglar. Bo'ldi, bosmaganlar bosinglar, lekin biz narxni vobshe yorvarishini qilib beramiz akalar. Shu mana. Qo'y olmasalaring bitta like bosib qo'yinglar. Qachondir yana kerak bo'lib qolsa, xudo xolasa arzonlari bizning kanalda bo'ladi. Kanal yobuna bo'lib videoni do'stlarga, musofirdagilarimizga, yaqinlarga podelisa qilib tursalaring, ularga ham xudo xolasa video yetib, manfaatli video bo'lib qoladi, foydamsiz deb qoladi. Xo'p akalar, bugun hafta kuniga seshanba bugun 24 sentyabr 2024 yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring. Biz boshladik. Hoji aka, bormisiz? Olib keldingiz qo'ylarni. Olib keldik. Jonim sog'ingiz. Qaysi Edilbaylardan? Nechta soni? Soni 11 bosh sariq. 11 ta sariqlaridan. Endi bular bir kartaga qoralari bor. Qoralari ham bor. Bor. Qirg'izistondan bulari? Ha, Qirg'iziston. Qayerdan kelgan? Talas. Endi bitta ushlab ko'rsataylikchi. Ushlang. Haqiqiy ishqibozlar akalar, lyubitellarga. Nima deyapti? 11 tami? 11 ta. Mana, metrda olib keling. Mana qo'ydi ko'ringlar. Bo'g'ozmi qochgan emasmi? Garantiyasi bor. Garantiyasi bilan. Tishini ochingchi. Ektish, ey, gap yo'q. Akalar, like bosmadilaringiz, like bosamiz. Hop. 80 yuqori. 80 plus hammasi. Yana bitta ushlang. Hozir sizga ko'rsataman ixchamrog'ini. Mana shu ipni ushlang, mana shuni. Ushlang. Realni bo'lsin javobini ashlarga bir. Tishini ham oching shuni. Tishini ochaymi? Tishini oching, tishini. Ye? Ilk chegin, tamamasda? Bo'yni o'lchang. Eng kichigimizdan past 80 olgan. Nechiga beramiz qo'yisi yo'q. Mana bitta kichik narsa bor, hammasi 80 ga to'g'ri. Mashina ushlangchi. Qasam. Mana shuni. Mana. Xo'sh, jonim. O'lchang. Mana kela, kelmang. 85 ga pastni olib qolibdi. 80. Mana shu bitta ham 80 pastroq olgan, ha? Bitta shu maydasi bor. Qo'ying, hammasi 80 dan yuqori. Mana. Haqiqiy ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Kilogrammlarichi? Kilogrammlari endi o'cha ko'rilmagan. Premierni xom taxmin. 60 tepada ta, 60 tepada. Ashni yili mana akalar, yilini ko'ringlar. Qo'ylar naq bo'g'oz, qochgan, garantiyalar. Xudo xolasa uyaltirmaydi. Eng kattasi nechta tishi? 4. 4 tish. Aksariyati ikki tish, aksariyati? Ikki tish. Aksariyat akalar, ikki tishda mana. Lekin haqiqiy lyubitellar akalar, pulini qasaqa yo'q degan akalarimizga haqiqiy bolani olib ko'paytiraman degan obunachilarimizga tavsiya qilaveramiz. Soatlarga narx dada gap aka. Ular narx aytadigan bo'lsa 4,5 million so'm, boshi 5 million deydi. Siz narxni arzon qo'yingda bugun. 4,200 so'mdan qilib beraman. Qilib beramanmi, o'tib beraman. Videoni qarang. U pulni qo'yavering, labiz usin turadi pulni aka. O'zi sizni uryati shart emas. Nech pul o'tasiz? 4,200 deyapman, 4,000 emas. O'tinchi obunachilar aka, kichkim aytgan. 100 million beraman. Ha, 100 million nima bo'ladi, arzonchiga. Siz 4,000 bo'lsa 8. Siz o'dog'ingiz dunyoga ketgan aka, sohatlar arzonchi bo'lib aka. O'tin yana 200 o'tasizmi? 200 million o'tib beraman, 4,000 dan berishadi. Yo'q, yana 200 o'tasiz deyapti aka. Yana 100 o'tib beraman. 200 million o'tasiz. Yana ya? Yo'q, siz arzonchisiz aka siz. Masalan, endi bu gapni ko'rsatib. Yo'q, qo'y aka, mana shuni ushlangni bitta. Mana shuni ushlang, mana shuni. Qo'y aka, men ayiblagan yo'q, ayibimdan o'zi qo'y ko'rib turishibdi qo'yingizni. Men hali qilganim yo'q aka, yerga urib, maqsad naqa emas. Men obunachilar tarafda aka. Mana. Akalar, jonni ko'ringlar. Qo'ydi, lekin sifati zo'r ekan mana.
Maşlarım 83 çıkıyor ya. Bopta öteyim yani ikizden ötelesin arzon işte. Video başta lakin lafız kılınıyorsa arzon da. 3.800 de bana bir cahaya. 3.800'den beri ama fakat bir cahaya veriyorum. Uzbekistan'ı bir kizden biraz. Tellev alışı açı. Tellev alışı törü biliyorum tellev alışı yürü. Ne işte basayım? Ne işte basayım? Aş bir tek kişiğinizi çıkardı işte 3.800'den. Şitir sana saçı. Yetkizi veriyorum. Getör adı mı? Getör adı. Bir kez verirse gel. Lakin şık ağızları 3.800.000'den. Yeni de gel. O haliga rastamışken yapak bana. Özden gelip durup sizler. Koy çıkan yok bana. Lekin akala 3.800'den aş bitta endi ko'nglingizcha bo'lmasa bitta kichikroqini hozir ko'rsatdik mana shu edi. Chiqarib tashlayman sizlarga. Berilaveradi 3.800'den aş bitta 10 ta qo'llarasizlar. Xullas don olaman degan telefon qo'llarasizlar narxlar yonda akala ishqi ovozlarga tavsiya qilaveramiz. Hurmatli obunachilar, mana endi ikkinchi partiya yana bad, undan ham kattaroq, yirikroq hisor ishqi ovozlari uchun akala ular to'y deb turgan naqa ekan. Nechta hoja ekan endi bayda? 9 bosh. Mana ishqovozlar akala. Hisorini ham lekin tozasi. Mana shuni ushlangdi. Tishini oching, bo'yni o'lchaylik, real obunachidagi hamyonni ko'rsatdi. Chunki bizni lafzimizga ishonib olishyapti. Ko'rsating qo'y, tishini oching. Birinchi o'rinda tishi. Biz obunachidagi chiqarib qo'y kerak emas mana. Xo'p akala. Yelini ham mana naq bo'yni o'lchang. Mana metr deb yaqinlashtiring. 85 chiqib o'rgan mana akala. 85 ga olaverasizlar. Hop, yana bitta ushlangchi. Mana shuni ham qo'lingizga kirganda ushlangchi. Tishlarni bo'ylarni o'chirish yana. Lekin haqiqat akala ishqovozlarga qo'ydi tozasi. Mana shu ikkidan ushlangchi. Mana. Bosh jonivor. Tishini oching. 4 şey gele. Boyunu ölçüp koyun şunu. Küçük iken. Küçük iken boya geler. 80. Bakın metre bakın gördüm. Şimdi bura. 80 plus iken küçük iken bana. Nah. 85 plus minus 80 plus ki alışı oraya gene. Dası bir yasakı geçe. Özbekistan boyla bir şey olursa. Bir şey olursa Özbekistan boyla. Bana. Degil paşta şu iki tane koydu kısa bir dolar aslında. Kuanında da bizi koydu durup bitti yani. Nakı yani. Hemez garantiyeli bu olsun. Hemez garantiyeli. Garantiyeli bu olsun. Aynen. Kimdir ya hısar yok adı. Tukadın abuları. Maaşta bir hafta 10 günde tukadın diye yani. Gele. Kimdir ya da hısar yok adı. Kimdir ya da edil baya. Gele hemezden bu. Bu azı hemez garanti veririz mi? Garantiyesi veririz. Garantiyesi veririz. Kaç gele. Gelirli yoktu. Hemez. Maaş taksan bir şey açtan çıkıyor ama maaşı. Taksan bir şey aç çıkıyor. Ölçak koyulayım maaşını. Üçlençi. Mana. Qo'ydi akalar, vabshe tuyu yaq shu mana qo'ydi ko'ringlar. Baqvadan ham qo'y. Bo'yni o'lcha. Qo'y yotib ol. To'g'rilab shu endi. 85 oshiq. Vabshe 90 ga ham borib qoling 85 oshiq. Mana. Jo'rch. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Hojaga narxida deb. 4.800 so'mdan deyapman bularni. Yo, endi bularga yer bilmas. Yo, endi xo'sh, yo, gap eshit. Ulardan suyak katta ekan. Endi o'tingda aka endi. 100 mingdan berishadi, biz beramiz. 100 mingdan 200 mingdan berishadi, tekkizdan. 4 milliondan. 4 milliondan. Telefon olsa ega bo'lsa sotdi. Telefon olsa yana o'tasiz lekin. Yo, telefonda kelishamiz, shoshmas. Barakasi bo'lsin. Dona yo bo'lsa-chi? Dona yo bo'lsa 42 dan tanlab olishaveradi. Nechta bo'lsa ham? Nechta bo'lsa ham. 42 dan akalar tanlab olaverasizlar, lekin haqiqiy ishqibozlar, solotda lekin yiring akalar. Kelib ko'z bilan ko'rib olsalar yaxshi bo'ladi chunki kommentariyada negativ yozishi mumkin qimmat boshqa falon piston deb. Hammasi garantiyali bo'g'oz. Bozorda 1.5 millionga ham 2 millionga ham solig'i bor. Bor, bor. Qo'y bilan qo'yni farqi bor akalar. Qo'ylarning tishi ham yosh qo'ylar. Qo'yni tishi ham yosh. Xullas telefon qilsalang aytilayotgan narxdan o'tib beriladi. Soatlarga nomerni aytvoringchi. 99 li 634 48 Telegram WhatsApp'la bu Telegram WhatsApp hamyonga bor. Hurmatli obunachilar, nomerni ekranga olib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishuncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.